Shumi? Xuddi o'zi. Voy, yurishlariga qara. Otni o'zi-yu. Yolidan shartta ushlab, qo'lingga urib tortsang-da shundoq. Yilqimga til tekkizma. Voy, bu qiz osonlikcha ko'nmaydi. Basharasiga bir urib, uxlatib olib ketmaymizmi? Urib o'ldirib qo'ysakchi, hazillashyapsanmi? Urmaymiz xotinimni. Odamga o'xshab baqirtirib, chinqirtirib olib ketamiz. Voy, oyog'ini bog'lashga arqon olmaganmiding? Hayvonmi deb bog'laysan? Tezroq o'toldir. O'tir, tezroq o'tir. Yaraysan. Seni sevaman. Ha nima? Chiroyli kelin ko'rib, tilinglarni yutib yubordinglarmi? Shinar. Qalaysan? Mana bu o'g'lingiz meni hayvonday o'g'irlamasidan oldin yaxshi edim. Bola chaqang yaxshimi? Bolasi bormidi uni? Voy, meni nafaqat bolam, erim ham bor. Buni ustiga men seni qarindoshingman, anqov.